Lekin Xorazmda restoran, kafelarga kirsangiz, juda milliy qilib qo'ygan, chiroyli qilib, chet elliklar ham kelishadi mana Xivalarda. Voy, kafelarda o'tirib choy ichib o'tirgan paytingizda qarang, voy, xalfalar kirib qoladi-yu. Xalfa akordeonlarda, ha, doiralar chalib, ashulalar aytib beradi. Voy, u ashulalarga maza qilasiz. Aytib beraymi? Shaptalini bo'yi past, mevasi ko'pligidan. Shaptalini bo'yi past, mevasi ko'pligidan. Shu og'amni ongi past, kadisi ko'pliginde. Avaley, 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 avaley. Sizlar tushundinglarmi hozir? U kadi deb Xorazmda yomon qizlarni aytar ekan. U o'ynash ko'pligidan tomi ketib qolgan demoqchi. Endi bu yog'i dahshat, aytaveraymi? Aytaveraymi? Xafa bo'lmaysizlarmi? Kal odam o'tirgan ekan. Chet eldan kelgan. Bizga bunday ko'zini qisib qo'yib, boyaganga qarab ashula aytib qoldi. Rossiya borganmisan? Kremlni ko'rganmisan? Rossiya borganmisan? Kremlni ko'rganmisan? Ey, na bola sap sarisan, o'risdan bo'lganmisan? Avaley, avaley, qora ko'z akabor. Ahey, ahey. Qo'ymoq, qo'ymoq bo'ladi. Jondan to'ymoq bo'ladi. Qo'ymoq, qo'ymoq bo'ladi. Jondan to'ymoq bo'ladi. Ey, yosh deb unga qarama, qari qaymoq bo'ladi. Avaley, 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 aval, ay, ay, ay. Yomon opasini joyi keldi. Xohlasanglar eshitinglar. Chorsudan guruch olmang, ichida alasi bor. Chorsudan guruch olmang, ichida alasi bor. Qator toldan qiz olmang. Yo'q, yo'q, aytaman. Yo'q, opasini. Bu yana oxirida uzr ham so'rab qo'yar ekan. Yo'limda durmang yana. So'zimni burmang yana. Yo'limda durmang yana. So'zimni burmang yana. O'yin kulgidan aytdim, yotirib urmang yana.